Bugun dasturimizda poytaxt ichki ishlar xodimlariga yangi xizmat avtomobillari topshirildi. Bojxonachilarimiz bir qator bojxona qonun buzarliklarini fosh etishdi. Bektemir tumanida tramadol dori vositasini sotganlarga sud hukmi o'qildi. Ijtimoiy tarmoqlarda nima gap? Shuningdek, tezkor xabarlar bilan tanishasiz. Assalomu alaykum. Toshkent telekanalida vaziyat ko'rsatuvi. Endi shu va boshqa mavzular tafsilotiga o'tamiz. Xizmat samaradorligiga erishishning asosiy omillaridan biri bu xodimlar uchun zarur sharoitlarni yaratish, ularga yangi imkoniyatlarni taqdim etishdan namoyon bo'ladi. Jumladan, bugungi kunda ichki ishlar idoralari xodimlarining zamonaviy aloqa vositalari, maxsus jihoz va texnikalar bilan ta'minlanayotgani, jinoyatchilikning barvaqt oldini olish, sodir etilgan jinoyatlarning izi sovumasdan fosh etilishida muhim ahamiyat kasb etadi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan tashkil etilgan tadbirda soha xodimlariga yangi treker avtomobillari topshirildi. Dastlab shu haqda. Yangilanishlar davrida yashayapmiz. Yurtimizning barcha go'shasiga yo'lingiz tushsa, bunyodkorlik ishlariga guvoh bo'lasiz. Poytaxt ham kundan kunga chiroy ochib bormoqda. Yangi Toshkentda esa shunga monand avtomobillar ham ko'p. Bu o'z navbatda yo'l patrul xizmat xodimidan tezkorlik va sadoqat talab etadi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti tashabbusi bilan Toshkent shahri aholisi mehmonlarning osoyishtaligini, jamoat tartibini saqlash maqsadida ko'plab qarorlar hayotga tatbiq qilindi. Buning yaqqol tasdig'ini Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ga qaratilayotgan e'tibor va imtiyozlarda ham ko'rishimiz mumkin. Tezkor va qulay, eng muhimi o'zimizda ishlab chiqarilgan avtomobillar har qanday jinoyatni issiq izidan fosh etishga yordam beradi. Poytaxtimizda joylashgan Milliy stadion yonida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l patrul xizmat xodimlariga ana shunday zamonaviy avtomobillar topshirildi. Mazkur avtomobillarning barchasi kerakli jihozlar bilan ta'minlanib, maxsus belgilar chizilib, patrul avtomobillariga aylantirilgan. Yo'l patrul xizmatining tajribali xodimlari biriktirilgan. Ular mazkur qulayliklardan unumli foydalangan holda shahar hududida har qanday sharoitda yo'llardagi tartibni saqlashga xizmat qiladi. Bundan tashqari, marosim davomida Ichki ishlar vazirining o'rinbosari, Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i general-mayor Rustam Jo'rayev so'zga chiqib, shaxsiy tarkibga yaratilayotgan sharoit va imtiyozlar shu bilan birga Ichki ishlar xodimining xalq oldidagi majburiyatlari haqida so'z yuritdi. Xavfsiz poytaxt konsepsiyasi asosida Milliy gvardiya xodimlari bilan 3 bosqichli patrullik xizmati tashkil etilganligi yaxshi samara berayotgani qayd etildi. Bundan tashqari profilaktik inspektorlarning yordamchilariga o'z mahallasida sadoqat bilan xizmat qilsagina kelgusida ichki ishlar organi xodimi bo'lishi mumkinligi ta'kidlandi. Mahalla posboni bo'lgandan maqsad nima edi? Hech kim tushunmasin. Mana endi mana qaranglar, 505 ta. Mahallaga 505 ta mana profilaktik inspektor yordamchilar. Bular kim? Kimdan oldik? Kimlarni oldik? 30 yoshgacha 1 17-20% oliy ma'lumotli. Armiyaga xizmat qilib kelgan. Ertaga mana shu turganlar 100% ichki ishlar xodimi bo'laman deganlarni oldik. Shuningdek, tizimda shaxsiy tarkibga o'z xizmati bilan, yurish-turishi bilan o'rnak bo'layotgan Milliy gvardiya va bir guruh xodimlarga pul mukofotlari, tashakkurnomalar, navbatdagi maxsus unvonlar topshirildi. O'zbekiston Respublikasiga xizmat qilaman. Dasturimizni tezkor xabarlar bilan davom ettiramiz. Shu yilning 13-may kuni o'tkazilgan Qoradori 2019 keng qamrovli tadbir davomida Jizzax viloyatining Paxtakor tumanida gaz 53 rusumli yuk avtomashinasi to'xtatilib tekshirilgan. Tekshiruv mobaynida mazkur tumanning Oltinko'l mahallasida yashovchi yo'lovchi sifatida mashinada bo'lgan 27 yoshli shaxs o'zi bilan 8 kg 327 gram marixuana giyohvandlik moddasini olib ketayotgan vaqtda qo'lga olindi. Holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Biroz muddat avval ko'plab ommaviy axborot vositalarida Samarqand viloyatining Qo'shrabot tumanida bir oilaning 5 nafar a'zosi o'ldirilib, ularning jasadlari Damas avtomobili ichiga tashlab ketilgani haqida xabarlar tarqalgan edi. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, mazkur holat bo'yicha gumonlanuvchilar qo'lga olindi. Bu haqdagi xabarda aytilishicha, 4 nafar gumonlanuvchi 14-maydan 15-mayga o'tar kechasi marhumning xonadoniga yashirincha kirib, ularning uxlab yotganligidan foydalanib, o'zlari bilan olib kelgan temir bo'laklari bilan bosh, yuz va jag' qismlariga bir necha marotaba urib, qasddan o'ldirib, xonadondan 22 million so'm va uy egasiga tegishli Samsung A8 rusumli telefonini qo'lga kiritishgan.
Shundan so'ng ular jinoyat izlarini yashirish maqsadida marhumga tegishli Damas avtomashinasiga jasadlarni yuklab, avtomashinani Qo'shrabot tumani Do'stlik mahallasidagi Bog'ichig'atoy qishlog'idagi dalaga tashlab ketishgan. Tergov tezkor guruhi ushbu jinoyatni mahallada yashovchi 1981-yilda tug'ilgan G'ayrat, ishsiz 1993-yilda tug'ilgan Jasur, 1995-yilda tug'ilgan Shahzod va 1996-yilda tug'ilgan Husniddin ismli shaxslar amalga oshirganliklarini gumon qilib, ularni qo'lga olgan. Gumonlanuvchilar Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismining 5-ta bandi bo'yicha nazarda tutilgan jinoyatni sodir etishda gumon qilinmoqda. Ayni damda tergov harakatlari davom etmoqda. 11 may kuni poytaxtimizning Chilonzor tumanida Samarqandlik 31 yoshli Furqat ismli shaxs taqiqlangan dori vositalarini saqlashda gumonlanib qo'lga olingan. Xolislar ishtirokidagi tekshiruvda undan bir konvaluta, ya'ni 10 tabletka tramadol dorisi topilgan. Shundan so'ng u ishlaydigan do'kon tekshirilganda uning ustki kiyimi cho'ntagidan yana 217 ta tramadol tabletkalari topildi. Unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 276-moddasi 2-qismi giyohvandlik vositalari, ularning analoglari yoki psixotrop moddalarni o'tkazish maqsadini ko'zlamay qonunga xilof ravishda tayyorlash, egallash, saqlash va boshqa harakatlar bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Ta'kidlash joiz, tramadol, lirika singari dori vositalari inson psixikasiga kuchli ta'sir ko'rsatadi. Uni g'ayriqonuniy tarzda sotish, saqlash, o'tkazish kabi holatlar uchun jinoiy jazo belgilangan. Yaqinda poytaxtimizning Bektemir tumanida o'tkazilgan sayyor sud majlisida aynan shunday faoliyat bilan shug'ullangan aka-ukaning qilmishi ko'rib chiqildi. Jinoyat ishlari bo'yicha Bektemir tuman sudi tuman hokimiyati binosida sayyor sud majlisini o'tkazdi. Tramadol, Lannaher giyohvandlik vositasini sotishga uringan bir oilaning ikki vakili sudning qora kursisiga o'tirdi. Hop, kezgin ish bilan sotamiz deb kelishdinglar. Hisob-kitob qildim, 6 millionga chiqish uchun 12800 dan sotgan bo'ldim. Narxini qayerdan bildingiz uni? 12800 dan olishini siz qayerdan bildingiz uni? 12800 dan olishini bilmadim, shu hisob-kitob qildim, shu 6 millionga to'g'ri keladi, ertaga bavarani pulini so'rasa, nima qilding, olib keladigan odam edi, demasimdir, 6 millionga mo'jal qildim. Xo'p, nega o'ziga murojaat qilmadingiz shu holat bo'yicha? Mana siz aytgan odam kelmadi. Molingizni oling mendan, pulimni qaytarib bering deb, agar bunaqa bo'ladigan bo'lsa. O'sha Nuriyni qidirdim. U Qozog'istonlik bola, endi telefonlari uchun o'shancha pulimni chiqarib olaydi, harakat qilmaydi. Sizga moddiy manfaat haqida o'kiz qiziqtirganmilar? Shuni sotib kelsang, menimcha saniki degan mazmunda savol berilyapti. Yo'q, menga faqat shu pulim qolib ketdi, shu pulimni yechib olish maqsadida dedi. Sud jarayonida aka-ukalar so'roq qilindi. Tergov jarayonida ular bu kabi dori vositalari giyohvand moddalar sirasiga kirishini bilmasliklarini ta'kidlashdi. Lekin bilmaslik hech bir fuqaroni javobgarlikdan ozod qilmaydi. Sudlanuvchilarning advokati barcha yengillashtiruvchi holatlarni inobatga olgan holda hukm chiqarishlarini so'radi. Karimjonov Anvar va Akbarov Ibrohim avval tramadol tabletkasi yoki giyohvand vositalari sotmagan. Agar bu ish bilan oldindan shug'ullanib kelganlar, tergovda ismlari zikr etilgan Fotima va Temur ismli shaxslarga aldanib qolmagan hamda 2000 dona tabletkani pulini hozirga qadar olib bo'lgan bo'lardilar. Shuningdek, Shuhrat chorrahasida va Qozirobod masjidi oldida tabletkani ulgurji oladigan xaridor qidirmagan bo'lishardi. Qayd etish joizki, Karimjonov Anvar va Akbarov Ibrohimlar shaxsiy tintuv qilish Ibrohimlar shaxsi tintuv qilish, yashash joylarini tintuv qilish mobaynida giyohvandlik vositalar yoki psixotrop moddalar topilmagan. Ular tergovdan biror tarzda yashirinmagan hamda qochmagan. Huquqni muhofaza qiluvchi organlar chaqiruviga binoan doim o'z vaqtida hozir bo'lgan. Sudda barcha holatlar, guvohlarning ko'rsatmalari, sudlanuvchilarning aybiga pushaymon ekanligi inobatga olingan holda hukm o'qildi. Karimjonov Anvarjon Akramovich hamda Akbarov Ibrohimjon Akrom o'lni ayblardan 1-epizod bo'yicha e'lon qilingan 273-moddasi 3-qismi B bandi 28 orqali 273-moddasi 5-qismidan e'lon qilingan ayblar chiqarilsin. Karimjonov Anvarjon Akramovich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25 orqali 273-moddasi 5-qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topilsin. Va unga shu moddaga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 57-moddasini qo'llagan holda 5 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan jazoni umumiy tartib o'rnatilgan
колонияларда ўташ белгилансин. Каримжонов Анваржон Акрамовичга қўлланилган гарув эҳтиёт чорасы бекор қилиниб, дарҳол суд залида қамоққа олинсин. Акбаров Ибраҳимжон Акром ўғли Ўзбекистон Республикаси Жинояти кодексининг 25 орқали 273 моддаси 5-чи қисмида назарда тутилган жинояти содир этганликда айбли деб топилсин. Ва унга ушбу моддага Ўзбекистон Республикаси Жинояти кодексининг 57-чи моддасини қўллаган ҳолда 4 йил озодликдан маҳрум қилиш жазоси тайинлансин. Xalqimizda shahar bedarvoza emas degan naql bor. Buning ma'nosi shuki, kishi biror yurtga borganda yoki biror yurtdan kelganda u yerdagi ma'lum bir belgilangan tartib-qoidalarga amal qilishi lozimligini anglatadi. Afsuski, ayrim shaxslar mavjud talablarni buzishga yoki bo'lmasa ularni chetlab o'tishga urinadilar. Biroq bu qachon va kimga naf bergan? Davlat bojxona qo'mitasi axborot xizmatidan hamkasbimiz mavzuni davom ettiradi. Amaldagi tartiblarga ko'ra respublikamizga kirib kelayotgan jismoniy shaxslarga qimmatbaho metal va qimmatbaho toshlardan yasalgan 65 grammgacha og'irlikdagi zargarlik buyumlarni bojsiz olib kirishga ruxsat etiladi. Ammo lavhamizning qo'shtirnoq ichidagi qahramoni ushbu me'yordan qoniqmadi va u zargarlik buyumlarini bojxona nazoratidan yashirincha olib kirayotgan vaqtida to'xtatib qolindi. Toshkent viloyati bojxona boshqarmasi G'ishtko'prik chegara bojxona postida qo'shni davlatdan kirib kelgan fuqarolardan biri xolislar ishtirokida shaxsiy ko'rikdan o'tkazildi. Natijada ushbu ayol ignadagi kiyimlari ostiga bir dona yelim paketga o'ralgan holda zargarlik buyumlarini yashirgani fosh bo'ldi. Yo'lovchi bojxona deklaratsiyasida va bojxona xodimlarining og'zaki so'rovi paytida ma'lum qilmasdan turib, ushbu shaxs umumiy qiymati 50 million 400 ming so'mni tashkil qiluvchi 168 gram og'irlikdagi tilla taqinchoqlarni olib kirishga uringan vaqt da to'xtatib qolindi. O'zbekiston Respublikasi fuqarolari, O'zbekiston Respublikasida doimiy yashash joyiga ega bo'lgan chet ellik fuqarolar va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarga 5000 AQSh dollariga teng yoki undan oshmaydigan miqdordagi naqd xorijiy valyutalarni yo'lovchi bojxona deklaratsiyasida ko'rsatgan holda erkin olib chiqib ketishlariga ruxsat etiladi. Belgilangan miqdordan ortiqcha naqd xorijiy valyutalarni olib chiqish uchun esa O'zbekiston Respublikasi Markaziy bankining tegishli ruxsatnomasi talab etiladi. Naqd xorijiy valyutalarning noqonuniy olib chiqilishiga doir navbatdagi bojxona qoidabuzarliklari ham aynan G'ishtko'prik chegara bojxona postida fosh qilindi. Qo'shni davlatga yo'l olgan fuqarolardan birining qo'l yuklari belgilangan tartibda bojxona ko'rigidan o'tkazilganida uning qo'l sumkasida yo'lovchi bojxona deklaratsiyasida qayd qilinmagan naqd xorijiy valyutalar borligi aniqlandi. Shundan so'ng ushbu shaxs xolislar ishtirokida sinchiklab ko'zdan kechirilganida oyoqdagi krossovkasi ichiga ham valyutalar yashirilganligi fosh bo'ldi. Shu zaylda 71 million 875 700 so'm ekvivalentdagi 2 million 855 000 qozoq tengesi va 66 000 Rossiya rublining noqonuniy olib chiqilishining oldi olindi. Mazkur post orqali avtotransport vositasida yo'lovchi sifatida chiqib ketayotgan yana bir shaxsning qing'ir qilmishlariga ham chek qo'yildi. Bojxona xodimlarini chalg'itishga uringan ushbu shaxs sumkasini bojxona nazoratiga taqdim qilishdan avval undagi yashirilgan 25 000 AQSh dollarini atrofdagilarga sezdirmay cho'ntagiga soladi. Ammo uning bu harakatlari bojxonachilarning zirak nigohidan chetda qolmadi. Shuningdek, post xodimlari kiyimlari orasiga yashirgancha 10 ming AQSh dollarini yo'lovchi bojxona deklaratsiyasida va bojxona xodimlarining og'zaki so'rov paytida ma'lum qilmasdan olib chiqishga uringan yana bir ayolning qonunga zid xatti-harakatlarga o'z vaqtida chek qo'yishdi. Ma'lumki, O'zbekiston Respublikasiga pirotexnika vositalarini olib kirish taqiqlanadi. Odatda bu turdagi vositalarni yashirincha olib kirishga urinishlar ko'pincha yangi yil arafasida sodir etiladi deb o'ylaymiz. Vaholanki unday emas. Davlat bojxona xizmati organlari xodimlari tomonidan pirotexnika vositalarining noqonuniy olib kirilishiga qarshi yil davomida kurash olib boriladi. Toshkent viloyati bojxona boshqarmasi Yallama chegara bojxona postida qo'shni davlatdan kirib kelgan yuk transport vositalaridan biri bojxona ko'rigidan o'tkazilganida uning kabinasida hech qanday hujjatlari bo'lmagan va og'zaki so'rovda ma'lum qilinmagan ikki turdagi 720 dona pirotexnika vositalari yashirilganligi fosh bo'ldi. Qiymati 580 ming so'mni tashkil qiluvchi mazkur pirotexnika vositalarining umumiy og'irligi 1400 kg tashkil qildi. Dasturimizni ijtimoiy tarmoqlarda muhokamalarga sabab bo'lgan ba'zi lavhalar bilan davom ettiramiz. Samarqand viloyatidagi istirohat bog'laridan birida attraksionda uchayotgan qiz otilib chiqib ketdi. Qizning tushib ketganini pastda turgan odamlardan biri tasodifan videoga olgan.
O'tgan haftaning eng qizg'in muhokamasiga sabab bo'lgan mavzulardan biri bu shubhasiz avtomobil chiroqlarini kunduzi yoqib yurish bilan bog'liq bo'ldi desak xato bo'lmaydi. Ijtimoiy tarmoqlar ham shu kunlarda avtomobil chirog'ini kunduzi yoqib yurish oqibatida avtomobilda ro'y bergan yong'inlar bilan bog'liq lavha va suratlar bilan to'lib toshdi. Ulardan biri poytaxtimiz ko'chalarida olingan bo'lib, unda Cobalt rusumli avtomobil yonayotgani aks etgan. Voqeani o'tkinchilardan biri tasvirga olgan. Yong'in xavfsizligi qoidalariga amal qilmaslik katta kulfat olib keladi. Bunga esa navbatdagi lavhamiz misol bo'la oladi. Uylarini ichidan ham tutun chiqyapti. Uylarini ichi ham yonyapti. Tomi qolib. Qo'shnilarga ham o'tib ketmasa bo'lgani. Ijtimoiy tarmoqlarga joylangan ushbu video norasmiy ma'lumotlarga ko'ra Farg'onada ro'y bergan. Tabiiyki, qandaydir ehtiyotsizlik mana shunday kulfat keltirgan. Shu o'rinda yong'in bilan bog'liq ayrim faktlarga to'xtalmoqchimiz. Joriy yilning 14-may kuni Namangan shahri Mingchinor mahalla fuqarolar yig'ini Oromgoh ko'chasi 1-chi kichik nohiya 30-chi uy egasiga tegishli garajda turgan Nexia rusumli avtomobil yong'indan zarar ko'rgan. Voqea joyiga yetib borgan ikkita yong'in o'chirish bo'linmasining harakati bilan yong'in kengayishining oldi olingan. Tan jarohati olgan yoki halok bo'lganlar yo'q. Shu o'rinda yong'in bilan bog'liq ayrim faktlarga to'xtalmoqchimiz. Joriy yilning 14-may kuni Namangan shahri Mingchinor mahalla fuqarolar yig'ini Oromgoh ko'chasi 1-chi kichik nohiya 30-chi uy egasiga tegishli garajda turgan Nexia rusumli avtomobil yong'indan zarar ko'rgan. Voqea joyiga yetib borgan ikkita yong'in o'chirish bo'linmasining harakati bilan yong'in kengayishining oldi olingan. Tan jarohati olgan yoki halok bo'lganlar yo'q. Shu kuni Surxondaryo viloyati Boysun tumanida Boysun Sherobod yo'nalishi bo'ylab harakatlanib ketayotgan Kamaz rusumli yuk avtomobilda yong'in chiqqan. Yong'indan yuk avtomobilining salon qismi va old shinalari zararlangan. Tan jarohati olgan va halok bo'lganlar yo'q. Voqea joyiga yetib borgan bitta yong'in o'chirish bo'linmasining tezkor harakati bilan olov o'chirilgan. Yana bir misol, ayni shu sana, ya'ni 14-may kuni Sirdaryo viloyatining Mirzaobod tumanida Toshkent-Termiz yo'nalishida harakatlanib ketayotgan Zil 130 rusumli avtomobilda sodir bo'lgan yong'in natijasida avtomobilning salon, bort qismi va shinalari zararlangan. Uning haydovchisi esa kuyish tan jarohati bilan shifoxonaga yuborilgan. Shuni alohida qayd etish kerak, ushbu har uchala holatda ham avtomobillarda kuzatilgan yong'inlarga ularning motor qismining elektr simlaridagi qisqa tutashuvi sabab sifatida qayd etilgan. Shu o'rinda statistik ma'lumotlarga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Yong'in xavfsizligi bosh boshqarmasi ma'lumotlariga ko'ra, o'tgan hafta mobaynida respublikamizda jami 159 ta yong'in qayd etildi. Ushbu yong'inlarda 1 nafar fuqaro halok bo'lgan va 4 nafari kuyishdan jarohat olgan. Ko'rilgan tezkor harakatlar natijasida binolarda sodir bo'lgan yong'inlarda 7966 kvadrat metr maydonda qurilish konstruksiyalari saqlab qolingan. Yong'inlarning 119 tasi yashash uylarida, 17 tasi avtomobillarda, 7 tasi tadbirkorlik subyektlarida, 1 tasi davlat tasarrufidagi obyektda, 2 tasi transformator podstantsiyasida va 2 tasi boshqa obyektlarda sodir bo'lgan. Shuningdek, 11 tasi ochiq maydonlardagi shoxshabba va chiqindilarning yonishi bilan bog'liq. Yashash uylarda sodir bo'lgan yong'inlarning 36 tasi, ya'ni 30.2% ushbu uylardagi yordamchi va xo'jalik bino xonalarida sodir bo'lgan. Shuningdek, o'tgan hafta mobaynida Toshkent shahrida 11 ta yong'in ro'y bergan. Ularning 5 tasi ochiq maydonlardagi shoxshabba va chiqindilarning yonishi bilan bog'liq. Ekstremizm va terrorizm eng xatarli hamda oqibati o'ta salbiy jinoyat hisoblanuvchi, shuningdek, butun dunyo tinchligiga xavf soluvchi tahdiddir. Achinarlisi, ayni vaqtda ushbu mudhish harakatlar yovuz niyatli kimsalar tomonidan dunyoning turli mintaqalarida amalga oshirilmoqda. Shu bois yurtimizda ham bu borada targ'ibot va amaliy ishlar olib borilib, ushbu salbiy illat va tahdidlarga qarshi kurashish nafaqat huquqni muhofaza qiluvchi organlar, balki keng jamoatchilikning ham birinchi darajali vazifasi ekanligi bildirilmoqda.
Davlat bojxona qo'mitasining bojxona institutida ekstremizm va terrorizmga qarshi kurashishning ma'naviy-ma'rifiy asoslari mavzusida tashkil etilgan davra suhbati ham aynan shu maqsadga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir. Unda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Din ishlari bo'yicha qo'mita, Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi, Ichki ishlar vazirligi terrorizm va ekstremizmga qarshi kurash bosh boshqarmasi, Respublika Bosh prokuraturasi akademiyasi, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi akademiyasi vakillari, Davlat bojxona qo'mitasi xodimlari va institut professor o'qituvchi kursantlar hamda boshqa tegishli tashkilot mutaxassislari ishtirok etdi. Tadbirni Davlat bojxona qo'mitasi raisi o'rinbosari Kris so'zi bilan ochib, ekstremizm va terrorizmga qarshi kurashishning ma'naviy-ma'rifiy asoslari bo'yicha o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Shuningdek, davra suhbati ishtirokchilari tomonidan ekstremizm va terrorizmga qarshi kurashishda yoshlarning mafkuraviy immunitetini kuchaytirishga qaratilgan ma'naviy-ma'rifiy tarbiya muammolari, globallashuv sharoitida ta'lim-tarbiya tizimi orqali yoshlarning qat'iy fuqarolik pozitsiyasini, ular ongida zo'ravonlik va yot g'oyalarga murosasizlikni shakllantirish, ekstremizm, terrorizm umumiy profilaktikasi, unga qarshi kurashda O'zbekiston yondashuvlarining xalqaro siyosiy ahamiyati va boshqa dolzarb masalalar muhokama qilindi. Ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017 yil 15 dekabrdagi 52-86 sonli farmoni qabul qilingan bo'lib, uning ikkinchi ilovasida O'zbekiston Respublikasiga diniy adovatni qo'zg'atuvchi terrorizm, ekstremizmni targ'ib qiluvchi hamda pornografik mahsulotlarni olib kirish taqiqlanganligi qayd etib o'tilgan. Bojxona organlari tomonidan joriy yilning o'tgan davri mobaynida jami 125 ta holat aniqlangan bo'lib, 5000 dan ortiq taqiqlangan materiallarning olib kirilishi oldi olindi. Institutni bitirib borganimizdan keyin O'zbekiston Respublikasining bojxona chegarasi, davlatimiz sarhadlarida xizmatni olib borish vaqtimizda ekstremizm va terrorizmga a'zo bo'lgan shaxslarni aniqlash, ularga qarshi kurashishni O'zbekiston Respublikasi chegarasidan boshlashimiz kerakligi va davlatimizga, yurtimizga sodiq farzandlar bo'lib, uning tinchligi, ravnaqi yo'lida xizmat qilishimiz kerakligi haqida o'zimni qarashlarimga ega bo'ldim. Tadbir davomida shuningdek bu illatga qarshi kurashish yo'lida bojxona xodimlari tomonidan olib borilayotgan ishlar, vatanimiz sarhadlari orqali respublikamiz hududiga qurol-yarog', ekstremistik materiallar olib kirilishining oldini olish bo'yicha amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar bo'yicha ham ma'lumotlar berib o'tildi. Davra suhbati yakunida esa mutaxassislar mavzu yuzasidan o'zlarining bilim va boy tajribalar bilan o'rtoqlashib, fikr-mulohazalari va taklif-tavsiyalarini bayon etishdi. Bu sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimizning oxirgisi edi. Jamoat tartibini saqlash, jinoyatchilik va huquq buzarliklarining oldini olish, fuqarolar tinchlik osoyishtaligini ta'minlash, yong'in va yo'l harakati xavfsizligi, favqulodda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan vaziyatlarning oldini olishga qaratilgan tezkor chora-tadbirlar tafsilotini biz bilan vaziyat dasturida kuzatib boring. Yana efir orqali ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.